judayam tez hisoblay oladigan bu misollarni umuman osonlik bilan yecha oladigan bolarga birinchidan ikkinchidan va hokazo shu darajadagi misollar ham bor bular q darajadan ko'ra yuqori misollar deylik mana misol uchun yettinchidan degan darajani qo'yaylik uch xonali nol yuza o'ttiz besh soniya o'n qator o osonroqdan qo'yaylik uch xonali bir soniyada yettita chiqadigan keling uchinchini ko'ralik mana nol o'nda yetti soniya ko'ryapsizki sekundlar kamarib bolyapti o'n qatorli yer soniyadan misollar chiqadi keling shuni bitta boshladik o'n qatorli misollar albatta bizda ham xuddi yapon bolalaridek hisoblay oladigan o'quvchilar bor bunga ishonamiz va mana misol uchun deylik ikki ming sakkiz yuz olmish ikki chiqayapi javoblarda biroz xato qiladigan bo'lsa imkoniyat qilib beriladi bolalarga agar ketma ket xato qiladigan bo'lsa bu darajadan avvalgi darajada sinab ko'riladi ya'ni avvalgi darajasini beriladi bolalar qaysi darajagacha torta olishiga qarab turib o'sha darajadagi sertifikatni berishini niyat qilganmiz